Salom do'stlar, Knyaz Minecraft kanaliga xush kelibsizlar. Uji biz do'koncha ochdik, to'rtki tarz do'konchasi kuniga 250 ming savdo bo'lyapti. Lokatsiyasini hozir aytaman. Mana bir baho berishlar mana tarzlarga qara. Tankillashni. Eshitinglar. Mana tarzni o'zi mana. Qip-qizil kelaverasizlar. Eng arzon tarzlar bizda kilabeyi. Kilasi bir 2 2,5 ming yo 3 ming yo 2 ming. 2 ming ekan. 2 ming ekan. Tarzlarga bir unaqa berasizlar. Handalaklar ham bor. Handalaklar уже tanlab olish 5 ming. Bitta tanlab olasiz, o'zlaring tanlab olasizlar. Unaqalarimiz bor. Bular kilasi 5 ming. Bir damas handalak turibdi o'rnida. И lokatsiyasini aytadigan bo'lsam, Farg'ona viloyati, Bag'dod tumani. Shu Ultarmada joylashgan. O'zi Ultarma shu Dash perezni oldida ketaverishda uchalishda biz turamiz. Kelib tarzlardan bir mazzasini bilasizlar. Agar kelsalang, obunachim bo'lsalang, men o'zim sizlarga yaxshisini so'yib berib, bir mehmon qilib bektirib ketaman. Mayli do'stlar. Kelaverasizlar mana. O'ta chot deydi. Shabba deb bitta dam olish ham bor lekin. Dam olish tekin lekin aytib qo'ydim.